stillarini ham e'tibor bilan hozir syomka qilamiz, sababi keyinchalik muammo bo'lmasligi uchun har bir listimiz lazer bilan kesilgan. Qayerga chiqadi? Pastga tushadi. Mana bu mana kompressor. Hozir mana bu ishlab chiqarish uchun komplekt hammasini batafsil ma'lumot beraman. Bizga kerakli bo'ladigan qoliplar, kompressor va penobrazovatel bachok, ya'ni gaz balon, balon, gaz balon emas, balon. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli Obekaning, Obek Qosimovning obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Bugun yaxshigina bir bizneslardan biri bo'lgan penoblok ishlab chiqarish, ya'ni gipsoblok ishlab chiqarish stanoklari haqida obzor qilib tayyorladik. Xudo xolasa kimdaki mana shu biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, opsional telefon nomerlarni yozib qoldiramiz. Telefon qilib kerakli ma'lumotlar olishlar mumkin. Andijon viloyati bo'ylab dastavkalarimiz bepul va viloyatlar bo'yicha esa dastavkalarga kelishamiz. Azizlar, videoni oxirigacha ko'ring va bizni qo'llab-quvvatlang. Qani bo'lmasam biz videoni boshladik azizlar. Qani mana biz boshladik videoyimizni oxirigacha ko'ring va sizga batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, mana bu yerda mana tayyor hozir qolplarimiz bor. Komplekt hozir birma-bir sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p. Bu qolpimiz, demak, penoblok ishlab chiqarish uchun, ya'ni gipsoblok ishlab chiqarish uchun maxsus tayyorlangan 20 ga 30 60. Uzunligi 60 sm, eniga qalinligi, ya'ni 20, mana uzunligi, ya'ni eniga 30 sm'dan 20 ga 30 60. Har bir qolipda 6 dan g'ish sig'adi. Demak, hozir juda ko'pchilik aytyapti, qolplarda demak, o'ziga yarasha bir oy ikki oy ishlatgandan keyin vanna bo'lib qoladi deyapti. Lekin biz mana shuni oldini olish maqsadida listlarni 208 uchlik listlarda ishlatyapmiz. Sababi siz 1 yil, 2 yil, 3 yilgadir bu listlar o'zini holatini yo'qotmaydi. Xo'p. Mana agarda peregorodka mana peregorodka razmeri 12 ga 30 60 lik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Demak, bitta qo'yilganda 10 ta g'ish tayyor bo'lib chiqadigan holatda. Qolplarimizga, xizmatlarimizga garantiyalarimiz bor. Bundan xijolat bo'lish kerak yo'q. Qanaqangi savollaringiz bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiraverasiz. Biz esa javob berishga harakat qilamiz. Hozir mana bu mana kompressorimiz. Bu ham mana shu biz demak, komplekt ichida. Bu mikserimiz, mana mikserlarimiz. Bu yerda mana qolib yasash jarayonlari ketyapti. Akamiz hozirda mana qolplarni mana o'zimizning ustakamiz, Xo'p. Endi eng asosiylaridan biri bo'lgan mana shu mana penobrazovatel bochka desa ham bo'laveradi, balonimiz desa ham bo'laveradi. Bunda qanaqa qilib ishlab chiqarish kerak? Qanday qilish kerak? Qanday qilsa yaxshiroq bo'ladi? Degan savollarga kommentariyada yozib qoldirasizlar, biz esa batafsil ma'lumot beramiz. Xo'p, bu yerda mana kompressorga ulanadi. Bu yerga ulangandan so'ng, bu yerga pena obrazovatel quyiladi. Quyilgandan keyin suv quyiladi. Suv bilan u aralashgandan keyin bu yerda kompressor davleniya bilan haydab berganda mana bu yerdan g'opik chiqadi. Demak, siz bemalol qo'shishingiz mumkin. Bu yerda mana regirovkasi o'zini qancha demak, qanchaga qancha qo'yish kerakligi hammasini batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Azizlar, hozirda agarda zakazlarni iloji boricha qabul qilishni boshladik. Andijon viloyati bo'yicha dastavkalarimiz besplatnik, qolgan viloyatlarga dastavkalarni kelishamiz. Xo'p. Endi qolpimiz o'z magnitli qolip bo'ladi. Bu magnitli qolip o'zini o'zi holatini, demak, saqlaydi. Ya'ni mana xo'p. Qolipdim deb ochaylikda. Qolplarni ochamiz. Qanday qilib mana mash holatda hozir ana shu hozir bir batchoyda ham ko'rsatib o'taman. Batchoyda tayyorlangan rastvor mana shu qolplarga quyiladi. Quyilgandan so'ng 15 minut, uzoq 15 minut, 16 minutda demak, penoblok, ya'ni gipsoblok tayyor bo'ladi. Tayyor bo'lgandan so'ng demak, mana bu yerda mana ochiladi. Hozir mana ochamiz. Xo'p, buni ochamiz mana. Bunday qilib mana ochiladi. Olib qo'yaylim. Mana. Ha. Olaylik. Xo'p, mana bu tarafga olinadi. Xo'p. Sekin yerga o'tkazib qo'yaramiz.
Köp yerde körüp geldik kalplarda. Demek bana bu yerde bana bunda zazorları var. Bu yerde siz suyu rastlığı koyduğunuzdan ki ahbet yaptı. Degen için biz yine hem ne desem oladı. Takamlaştırıp zazorları geldi. Hemen oraya etibar verip demek kalgan. Mana shunday stanovla yashaydigan akalardan o'plar, ya'ni tajribalarni olib, hozirgi kunda hech qanaqangi muammo bo'lmayapti. Garantiyalarimiz bor, hech qanaqa muammosi yo'q. Xo'p, mana bunday mana olingandan qo'yilgandan so'ng mana bu listlar hammasi chiqadi. Chiqilgandan so'ng olinadi mana. Olingandan so'ng mana shu pena bo'ylar, ya'ni gipsa bo'ylarni olib borib taxlanadi. Taxlangandan so'ng qolplarni yog'lanib, yana joyiga tikiladi. Tikilgandan so'ng yana shu jarayon davom etadi, rastvor tayyorlanadi, quyiladi. Ishlar shu tarzda davom etadi. Quyishni ham o'rgatib beraveramiz. Borib, olib borib, demak, xudo xolasa, pena bo'yi qanday qilib ishlab chiqarish kerak, nima solish kerak, uni tarkiblari qanday, nimalardan tashkil topgan, hammasini batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Azizlar, qanday bo'lmasa videolarimiz yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlang. Biz esa sizlarga kerakli videolarni taqdim etishda davom etamiz. Keyingi videolarda xudo xolasa kelish, ko'rishguncha deb qolamiz.